Chempionlar Ligasi 4 ta yarim finalchilari ishtirokida ramziy jamoa tuzamiz. Har bir pozitsiyaga 4 ta jamoadan futbolchi aytaman, bittasini tanlaysiz. Ketdik. Darvozaga Safonov, Musoy, Noyer yoki Raya. Noyer tarixan eng zo'ri, lekin bu mavsum Raya. Markaziy himoya Pacho, Lenormand, Upamecano yoki Gabriel. Hammasidan Gabriel ustun qo'yardim-u, lekin Lenormandni talanti yuqoriroq ko'rindi. Marquinhos, Pubil, Ta yoki Saliba. Saliba. O'ng qanot himoya Hakimi, Malina, Stanisic yoki Timber. Hakimi. Chap qanot himoya Mendes, Ruggeri, Davis yoki Calafiori. Mendes. Tayanch yarim himoya Vitinha, Koke, Pavlovich yoki Subimendi. Vitinha. Markaziy yarim himoyachilar Joao Neves, Llorente, Kimmich yoki Rice. Ana endi qiynalishni boshladik. Llorente zo'r mavsum o'tkazyapti, lekin barqaror emas. Shuning uchun Rice. Hujumkor yarim himoya Fabian Ruiz, Giuliano Simeone, Musiala yoki Edegor. Bu yil Giuliano ham zo'r o'ynadi, lekin men Musialani tanlayman. Chap qanot hujumga Kvaratskhelia, Lukman, Luis Diaz yoki Martinelli. Bu mavsum Diaz. O'ng qanot hujumga Due, Griezmann, Olise yoki Saka. Bunisi oson. Olise. Markaziy hujum Dembele, Alvarez, Kane yoki Gyökeres. Ana tamom bo'ldi deydi-yu. Mayli Gyökeres olib tashlaymiz, lekin Dembele, Kane va Alvarez juda yaxshi formada. Kane. Bosh murabbiy Luis Enrique, Simeone, Kompani yoki Arteta. Eski muvaffaqiyatlar uchun Enriqueni tanlashimiz mumkin, lekin bu mavsum Kompani Bavariyani mashinaga aylantira oldi. Endi hozir tez savol javobda tanlagan variantlarim shu. Mabodo qo'shilmagan joylaringiz bo'lsa, albatta yozib qoldirasiz.